Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum barchalaringizga. Chin yurakdan sog'lik salomatlik tilayman. Albatta, xayrda bo'lsangiz, Allohning panohida bo'ling. Xudojon biringiz ikki bo'lib yursin. Ikkingiz ming bo'lsin. Ulug'ingiz, martabangiz bundan-da ulug' bo'lsin, birodarlar. Hammalaringizga sog'lik salomatlik tilayman. Albatta, xurdan-xurib men jo'rtaga qilayotgan yo'qman, mana bu tom bo'lmadi. 84 ta 85 ta farsi chek kelgan ukalar 500 rublga meni onajonimga sovg'a debdi. Ukalar, buni nima deysiz? Hammalaringizga omadlar, albatta shu tamom bo'lsin, aynan o'yinni o'tkaz. Hozir tamom bo'lsa, aynan bitta bilet tarqatib keting. Bilet narxi 500 rubl albatta. Kechqurun finalimizni oqshom o'tkazaylik. Tugamasa inshaalloh o'yin bo'lmasa kerak. Nimaga deganda, hozir tugab ketsa, oqshom finalda o'tkazamiz. Juda kam ko'p bilet qolgan, albatta hali turibdi biletimiz. Bilet narxi 500 rubl, 134 ta priz bor. 2 dona avtomobil, ya'ni Hyundai Sonata 2011 yil Chevrolet Donos 2008 yil. Hammalaringizga chin yurakdan omad tilayman. Yana 1000 dollar qolgan 134 ta pul konvertlarining ichida 4000 dollar bo'lib qolgan. 100 dollarlik, 5 millik, 3 millik, 2 millik kim o'yinga qatnashmoqchi, hali ham shansingiz bor. 500 rubl kartani shu ekranga taylangda WhatsAppdan chekni jo'nating. Sizga biletingizni zinglatib beramiz. Tugasin aynan o'yin bo'ladi. O'zimizniklar tushunadi, ukalar. Anaqdan kelganlar tushunmaydi-da, mana boshqalarga reklama qilamiz, shu yoqdan jana kelganlar. Ommaga gap berdi, kirib kommentariyaga yozib turib, men shu sizga musofirda jirsiz, qiynalib jirsiz, masalan, meni ham tushuninglar, men oqshom soat 3da uxladim, mana shularning nimasini problema shuncha ko'p chek kelgan, shu buni minnat qilmayman albatta aynan. Hammalaringizga omad tilayman, chin yurakdan ko'zlarim yotibdi. Janingiz sog' bo'lsin aynan. Bo'lmasa bugun yetim bo'ladi deb qo'yam. Qoningiz tashib yotgan bo'lsa ham shu Ibrohimning nevarasi bo'lsangiz ham albatta so'g'inmang kommentariyada aynan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Qurdan-qurib kirib bilg'ab taylaman. Hammalaringizga omad tilayman chin yuragimdan albatta. Hamisha duodaman aynan. Janingiz sog' bo'lsin albatta. Aynan nimalarga gapiray hozir. Har xil gapni yana yozib ketadilar. Assalomu alaykum do'stlar, aziz sheroy Alloh xushomaddan hamma tomonga omad yoki uzr may bo'lsamki, dina bo'lmay shu faqat bo'ziy suhrob aka bo'ziy akay suhrob shud bad инжа фашист чеко я гала омадаги проблема обсюр ҳами хел он соати сиқати ман хуб рафтам ман хел чорқати хуб рафтам ҳама томо омад мехоҳам ами ҳар хел гапоя назанем дромадан комментария ва чи дар кунам хели топ тоза ҷора флос кардан акаҷон ҳама томо ман билет тамом нашавад бози намешавад акаҷон ман нахр бер 500 рубл ки метавонад бози ба иштирок кунад ҳозир ду та мошин яъни Hyundai Sonata 2011 ам кузу Chevrolet Lano 2008 ам кузу бо 1000 доллара мондаги 4000 доллар тақсим кардем. Яъсар 34 та приз аст. Экрам аз берон аса приз надорад. Картаба хуршед мебурад акаҷон. Ҳама томо омад мехоҳам. Яъни ҳамин тамом шавад, имшаб бозира мегзаронам акаҷон. Ҳар хел гапоя дромада, ҳар хел комментариён нанависем. 24 соат хизматдаем. Ман занг бизанед, 24 соат шумо ба батафсил ҷавоб метам акаҷон. Қайнаб жатган бўлсам, айна сўғин мен айна. Телефон қилинг, ҷавоб бераман бирожонлар. Ҳаммаси яхши бўлади, фақат сабр қилсак inshaalloh sabrdagi oltin bo'ladi birodarlar. Albatta hammalaringizning biringiz ikki bo'lib yursin birodarlar. Hammalaringizga omad tilayman. Bitta olib ketgin aynan bitta biletdan albatta 500 rubl ekan shu 500 rublga bilet olib turib aynan shu ha deb shu bugun o'yinman bugun o'yinman deyvermang. Inshaalloh kecha qilaman deb ham xudo xohlamaydi shu onim. Men xudodan zo'r emasman. Masalan hozir bugun bo'ladi deganim men 1000 qilganim bilan ham xudo xohlamasa hech o'tmaydi shu aynan. Buni esdan chiqarmangiz albatta har xilda gapni yozib ketmangizlar. Hammalaringizga chin yurakdan omad. Men bir nomli bilet yozib yotman. Albatta hozir taylang biletingizni zinglatib taylayin. 500 rubl evasiga o'tib keting naqishning kunida Hyundai Sonata ya'ni Chevrolet Lanos 1000 dollar 134 ta prizlar bor aynan. Hammangizga chin yurakdan omad tilayman. Kim o'yinga qatnashmoqchi taylab bitta bilet olib, hammani qo'llagan bo'lasan. Nimaday bir omadingizni sinab ko'ring. Albatta mashina yutib ketsangiz, muridingizni balta kesmaydi aynan. Hammalaringizga chin yuragimdan omad tilayman. Ya'ni uzr so'rab qolaman aynan. Uzr so'ramasam ham bo'lar. Bilet olmaysan qaynan. Joningiz sog' bo'lsin. Alin bitta bilet. Albatta yaxshi o'yinda o'tkazaylik. Chin yuragimdan. Bir omad birodarlar. Bir xudo beraman deb 5 minutning ichida avtomobil qilib taylasa shu tamomda taqdiringizga yozib olaman bo'lsa, bu xudo bir beramansa 500 rubl taylangda o'yinga qatnashing. Hozir ham o'yinga qatnashish shansingizda bor. O'ylayman sizdan jigarim. Bitta like bosing, tarqalsin, bexabar do'stlar xabardor bo'lsin birodarlar. Omad tilayman.